Shogirdlarning onasi beryapti. Rahmat. Rahmat. Bularga ham beribdi bitta. Atmetka qilib qo'yma o'yinni. Tushundingmi? Atmetka qilib qo'yma. Ko'p gapirma, darsni ishlagin sen. Qara. Mana bu yerda 6 faktorial turibdi, to'g'rimi? Mana shu 6 faktorial nima degani? 1 dan 6gacha ko'paytma. Ichidan 1 dan 1, 2, 3, 4, 5, 6 to'g'rimi? Xo'p, mana 1 dan 4 gachasi nima? 4 faktorial, to'g'rimi? Demak, 6 faktorial deganimi? 6 faktorial tenglik 4 faktorial ko'paytirilgan 5 ko'paytirilgan 6. To'g'rimi? Buni ham nima qilasan? 5 faktorial. 5 faktorial tenglik 4 faktorial ko'paytirilgan 5. Ana shunday qilib yozasan. Hammasini 4 faktorial chiqaraversak necha qoladi? 4 faktorial ketdi mana. 4 faktorial 6 faktorialdan 4 faktorial ketdi. Nima qoldi? 5 ko'paytirilgan 6. 5 ko'paytirilgan 6 plus 5 faktorialdan 4 faktorial ketdi mana. 5 ta o'zi qoldi, yaxshi. Plus 35. Yo'q, mana uni o'zi ketdi. Nima qolib ketdi o'rnida? Ketsa. 1 mana deskrasaj. Hisoblab qo'yasan. Mana uni ichini. Mana unga bo'lib qo'yasan. Tushundingmi? 35, Yaxshi. 36, Bajar. 36. Bunday qo'ychi. Yaxshi.